4.300.000 dan so'ra şey yaptı, boşlanadı. Mana shunaqasiga yo'l yurib ketaveramiz. Mana bu yog'i 7 milliongacha. Baraka bo'lsin. Ana endi trenddasiz. Telegramana, mana bu mana 82 kuma. Reis bo'lmo? Ha. Butun dunyo aketa. Deliveri. Yo, kattani gapini, yo, katta ham aytdi, mayda ham aytdi. Ketdi mana baraka bo'lsin. Bilib turibman, 700 bo'lsa beras, lekin shuni 650 ga bering, 700 ga tushsin. Bering aka. Beringi. Bosing. Beringi baraka. Baraka bo'lsin. Necha ketdi? Shunda ha. Anor yeydi bu, anor. 16 millionga ho'kizimiz olinibdi. Tish buzgan ekanmi? Tish yorganmi? Tish yorgan ho'kiz boqishga olingan. 1.30 bo'ylari 16 million. Drabilka apparatlari kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Pastda telefon nomer qoldirdik. Chora bilan shug'ullanishni boshlagan va chorachilik bilan shug'ullanayotganlar. Mollarga yemni maydalash, yemish maydalash, universal drabilkalar, mis apmotka, mahavik, 18 talik pichoq, 4 burchak varianti, 6.5 kilovatlik motor, 3.5 ming оборот. Kimga kerak bo'lsa, drabilkamiz 5-chi partiyasi keldi. Farg'onadan olib keltiryapmiz. Surxondaryo bo'ylab o'zim dastavka qilib beryapman. 3.5 million so'm. Ozmos kami bor. Mana xonadonimda hozir mana shu drabilkalar turibdi. Shu 2-3 oyda ichida 100 taga yaqin tarqatdik. Bir oy garantiyalari ham bor. O'zbekiston bo'ylab agar zakaz qilaman desangiz, O'zbekiston bo'ylab mana 0212 raqamlariga chiqasiz. Surxondaryo bo'ylab kerak bo'lsa 91-28 raqamlarga aloqa chiqsangiz bo'ladi. Mana setkalari 3 ta, yorma, kepak va qo'ylarga xashak maydalashgan. Kimga kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. Izi ko'p. Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, navbatdagi videomiz. Boqma buqalar, Surxondaryo viloyati, Muzrobod tumani, Zang mol bozoridan boqma buqalar, kichik buqalarda va semiz buqalarda narx-navo bilan tanishtiramiz. 31-avgust, avgust oyini oxirgi kuni. Xo'sh, olingan va sotilgan, sotiladigan mollarni ko'rsatib o'tamiz. 10.5 millionga baraka bo'pti mana shu ho'kizchamiz. Tish yormagan bo'lsa kerak hali. 10.5 millionga sotilibdi. Xuddi shunday ekan, sotilgan va sotiladiganlarni ko'rsatib boramiz. Albatta bizda birinchilardan bo'lib kuzatib borayotganlar obuna qo'yish esdan chiqmasin. Sababi kelgusidagi chiroyli videoroliklarni ko'rib borish uchun. Mana bu tomonda qanchadan bo'libdi bular? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Savdolari. Yaxshi. 1.5 dan bo'lib qolgan. Quyuq suyuqida. Siz qancha deyapsiz? 4.5 dan. Ha, barakasini bersin. 14.5 dan baho qo'yilyapti, 13.5 dan savdolari bo'lib turibdi. 12.5 dan uzr. Xuddi mana shunday narx-navolarni tanishtirib o'tib ketamiz. Olamiz esa 13.5 bo'lib qopti, deyapti. Xo'sh, bu qizimiz qancha bo'lib qopti? Qancha bo'lib qoldi savdosi? 24.5. Nechta? 2 ta. 24.5 million, ikkalasi bir joyda savdosi bo'lyapti. Boqma o'kiz, tish buzgan. Mana bunisimi? Shvetcha. Mana bu shvetcha. Savdosi bo'lyapti 24.5. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sizlar zo'rmisiz? Yaxshisiz. Boqmatlarda kattaroqlarga o'tamiz. 19.5 million baho qo'yilyapti, tish buzgan ho'kiz 17.5 million savdosi bo'lib turibdi. 1.30 bo'ylari bor, boqishga tayyor holatda. Endi buni assalomu alaykum, yaxshimisiz? Buni olib boqish kerak, xudo xolasa bu yog'ini ko'raverasizlar. Yaxshimisiz aka? Charchamang. Obuna chekalarimiz. Qanchaga olinibdi? Bu olingan narxini bilmaymiz. Bozorda bugun semiz ho'kizlar chotto yo'q. O'tgan hafta ko'p edi. Bu hafta damini oldi, yo'q bo'lmasa tugab qoldi.
boqma o'kiz o'ziga yarasha, savdolar ham sust boqma o'kizda. Lekin sog'in sigirda savdo vaqti zo'r. Mana Oybekda ham o'z mollarini ko'rsamiz. Bir necha haftadan beri Oybek ko'rinmayapti edi, bugun mana ko'rinib qoldi. Bu olinibdimi aka? Olinganmi? Bo'bo, qanday? Zo'rmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshimisiz aka? Xo'sh, mana. Boqma o'kizda kattaroq semiz variantidan boqilgan bular. Aka qancha bo'lib qoldi? Savdosi? Qancha? 16 million. Yo pulni qadr o'ylayapti, yo molni narxi ko'tarilib ketyapti. Bilmayman nima bo'lyapti. 16 million. 16 million bu kamida 200 tani puli bo'lyapti. O, katta ho'kizimiz chiqdi, maxluq chiqdi. Aka, yaxshimisiz? Bu nima bo'lyapti? Reklama bo'lyaptimi, savdosi bo'lyaptimi? Bo'lyaptimi? Yaxshimisiz? Qancha bo'lib qopti? 20 dan ekon so'rayapti. Ha, 40 million. 40 million so'rayapti, bermayapti. Termizda yetalab ko'rayapti. Termizda o'kizlari 20 milliondan 40 million so'm so'rashayotgan ekan. Buni o'zi 22, sababi bu semiz o'kiz. 25 million kami bor ekan. Mana bunisini ham 20 million so'rab turishibdi. Ko'p kishi aytishi mumkin, umijon boqma o'kizlarni va kichiklarini ko'rsating, bizga kattalari qiziqmas, qassoblarga kerak kattasi deyishi mumkin. Lekin o'rtoqlar bitta narsani tushunish kerak. Kanalimizda 200 mingdan oshiq odam bo'lsa, kuzatuvchi, i 150 ming odam obuna bo'lmasdan kuzatadi. Bu degani, bizni bir kuzatishda o'zida 400 ming, 350 ming odam kuzatib turadi-da. O'sha uchun hammasidan tushiramiz, kimga qaysi kerak bo'lsa ko'raveradi. I kerakmas joyini o'tkazib yursa ham bo'ladi. Undan tashqari, agar sizga chorva mollaringizga universal drabilkalar kerak bo'lsa, aloqa chiqasizlar, mana pastda telefon raqamlar qoldirdik. Surxondaryo bo'ylab yetkazib beramiz. 3,5 million kam bor. Mis apmotkaligi 6,5 kilovat, 3,5 ming abaron. Kecha mana 16 ta yana keldi. Buni qancha qilib beramiz? Ikkalasini qancha qilib beramiz? 45 beryapmiz. 45. 50 ming. Kitobsan. 10 millionga mana shu o'kizimiz olinibdi. Biri 20 urib tepib metrlik cho'z sonlari. Denovmi? Denov ketadi. Xudo xolasa. Narx chiqsa sotiladi, narx chiqmasa qoraga bog'lanadi. Mana bu ho'kizimizda ko'rayotgan bo'lsalaringiz, Galland ho'kiz. O'tgan safar qizirg'da ham chiqdi. 30 million so'm qizirg'da savdosi bo'lganda, hozir ham 30 million so'm savdo bo'lib turibdi. 35 million mol egalari baho qo'yishyapti. Endi ko'ramiz, qanchalarga sotiladi. Bo'ylari 1.60 lar bor. 60, 60 ga yaqin. Qancha ketdi bu? 15 million 15 millionga baraka bo'libdi. Mana unda tayoq olib oldim. Mollar agar shunday lez qilamansa, tars etib solamiz. Nima selfi palka jalka emas. Oyoq jalka. O'sha uchun qo'limda olib oldim. Milsalar durbin kasib o'xshaydi. Top bitta bitta uramiz. Agar yurmasa ko'ti bilan uramiz. 15 million. Barakasini bersin. 13 13 millionmi? Qancha ketdi mana bu? Hozir. Bu To'r boboning mollari. Mana bu To'r bobo qancha ketdi? 12 yarim ga munisi oqir 13 million so'ragan, berilmagan.
7 ta mol qoldi. Bugun to'g'ri bobom 30 ta, 10 ta mol olib kelgan. 7 ta ketdi. Maaş qancha bo'ldi? 12.5. 12.5. Mana bu bilan shved so'rayapti, ekan bir joyga. Mana bu yoqda ham katta o'kizlar bor, xullas mol ko'p, kelaverasizlar. Telefon nomer 94. Hop, 983. Aha. 6101. Uydan ham borib boqib o'kiz olaman desa Qoğlasın dastavka. Surxondaryo bo'ylab dastavkasi bor, kelishalsan. Labo bor. Labo bor. Xizmatga. Oybekni mollarini olamiz. Ancha sotildi. Oybek, nima qilyapsiz? Denovliklarga aldab-aldab sotyapsizmi? Nimaga? Ha. Qanchaga oldingiz? Oli. Ko'rilyapti. Umid Rashidov. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mazza qanday? Rahmat. Kayfiyat? Xudoga shukr. Molni qachon tushirasizlar endi? Qaysi? Mollarning narx navosi. Narx navonimi? Ha. Endi bilmasam. Mazza tushiryapti. Shunday ha. Ey, qancha bo'ldi o'kizlar? O'kizlar qancha bo'ldi? 11 dan 3 olasi bir joyda. Bog'lab oling, kelaman. Xo'p, qancha bo'ldi? Akajon, 11 million so'm qolsa so'radim. Xo'p. 200 ming so'm oldi yaxshi. Xo'sh. Ayting, dino ketardi. Ha? 200 ming xarajati bor. Yo'rda agar Jarqo'rg'on tandiriga o'tirib qolsangiz, bir 400 ming xarajati bor. 11 million so'm naqd so'rab turishibdi. A, 11 million 200 dan silab beravering. Rossiyaga chiqarib yuboring. 10 million 800 ga to'xtab qopti savdosi. O'z qancha deyapsiz? 11 bo'lsa, ol deb turishibdi, 10 million 800. Savdosi 15 dan baland, 120 lar bor. Oldi bo'yi. Mana ko'rasizlar. Xullas endi bozorni ichkari tomoniga qarab yo'lga chiqdik. Xudo xolasa kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, sababi juda tirban va betartib bo'lib turibdi ichkari. Qancha bo'lyapti? Aman ha. 10 million 400 savdosimi? Xo'pmi? Zo'r bo'ldi. Qancha qoldi? Savdosi 12 million savdosi. Qancha bo'ldi? 4.5 million. Biri ham bormi? Yo'q, biri yo'q. Biri bo'lsa nomard bo'ladi. Ha, nomard bo'lmang. Biri kerak emas, biri bo'lsa ko'payib ketadi. Dehqonni kuydirmang. Bozorimizda shunday ahvol bor. Ha, bozorni aytmasangiz ham bilib turibsiz vaziyatda. Prikolli shart emas. Akaginam. Foyda qilaymi? Yo'q, yo'q, yo'q. Keng bu yoqqa. Qo'limni ushlangdi. Turganim. Xo'p, molni hozir ko'ramiz, necha pul so'rashyapti. Qancha bo'lyapti bular? 11.5 ga 11 million 700. Orqalardan ko'rsatib o'tib ketamiz. 11 million. Yaxshimisiz, bobo? 11.5 manosi, 11 million 700 bunisi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Qayerdansiz? Menman, Marsdan. Muzrovatdan. Qancha bo'lib qoldi? 8 million. Xo'p. Qancha bo'lsa beramiz? 9 million beraman. Mana aka, olaman. 8 million savdosi bo'lib turibdi, biri 15 bo'ylari. Bu qancha bo'lib qoldi? 9 ham aka. Savdosi 82 million. 8 million 200. Bu ola qancha ketdi? Xo'p, mana. Mana qanchaga olindi? Egasi yo'qmi? Olingan molning narxi qiziqda bizga. Qolganlarga ham.
Like bosmaganlar bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Nasib bo'lsa videolarda qizig'ini olaveramiz bu tomondan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Qancha bo'lib qoldi? 9 120lar bo'ylari 9 million savdosi bo'lib qoldi. Chiqsa sotiladimi? Oz qopdi bo'lmasa. Hali tish buzmagan, ha? Tish yormagan. Zov. Mana semizroq variantlardan ham ko'rsatib boramiz. Bu qancha bo'ldi, bobo? 1800. Savdosi bo'lib qopdi. Qiziroq arab qishlog'ida mollarni endi ko'rsatib o'tib ketamiz. Rossiyadan bularni kuzatib turadigan qarindoshlari Umurzoq akalar xafa bo'lishdi. Anchadan beri chiqmayapsizlar deb mana bugun arablarni ham ko'rsatib boshlaymiz. Xo'sh, narxlarini hozir tanishtiradigan bo'lsak, narxlar qanchadan bo'lyapti? 12.5 mana bu qizimiz savdosi bo'libdi. Bularchi? Bulari? Oldini bir ko'ring, 12 bilan 24.5 ikkalasi. Nubiyadan olib qoldim. Ey, mana bu ikkalasi. Buni 12 bilan 5. Narxi chetdan 11 bilan 600 ming bo'lyapti. Mana 11.300 bo'lyapti. Mana 24.5 bo'lsa bo'ladi. Umurzoq bo'laga nima deymiz? Endi xafa bo'lmaydi. Mana. Endi xafa bo'lmaydi. Sog' bo'ling aka, savdoingizni bersin. Mana. O'ral akani boqma o'kizi savdo bo'lyapti. O'zimizda mahallani bollari olishyapti. 11 million 500. O'ral aka. Nima bo'ldi? Ay, 800 600 ga bering, bermaganingizga. 650 ga bo'libdi aka. Bilib turibman, 700 bo'lsa berasiz, lekin shuni 650 ga bering, 700 ga tushsin. Bering aka. Beringi. Bosing. Beringi baraka. Baraka bo'ldi. Necha ketdi? Shunda ha. Anor yeydi bu, anor. Anorchilar o'tib olmoqda. 11 million 650 ga qol akam baraka qildi. O'ral akani moli. Bu qarang O'ral aka, anorni sharbatini ichib katta bo'ladi bu ola. Xudo xolasa. Bu yil anor yaxshi. Necha bo'ldi? 650. Ikkalasi 18 millionga baraka bo'ldi. Urmaydi deb molga ishonch bormi? Mana bunisi ham oldinda. Qancha ketdi? 10 millionga. O'ting, o'ting, o'ting. Yo'lga o'tiribsiz-da lekin. 10 millionga. Ketdi bunisi ham. Endi mana bu tomondan yana dehqondan va olib sotardan sotadiganlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Ana taxlashib. 8 million 200 gacha savdosi bo'libdi. 8.5 bo'lsa beriladi. 1.15 santimetr bo'yi kichik o'kiz sarasiga kiradi bular. Boqma o'kiz ham emas, hali buni ov yurishi kerak. Bu yillar menimcha ov yurishi kerak. Yana kelar, keyin boqsa bo'ladi. Mana bu tomonda yana mollar bor. Sekin ko'rsataylik. Aka, qancha bo'ldi shu o'kiz? Savdosi. Hozir bog'lab olsinlar, so'raymiz. Buni olamiz ham zo'r o'kiz ekan. Bozorda mol ko'p. Savdo ham o'ziga yarasha, narx baland. Qancha bo'ldi shu aka? 15 million. Yaxshimisiz? 15 million savdosi bo'lib qoldi. Denovga. Olindi-ya? 15 millionga olindi. Aha. 7 oylik. Simental Denov Kalelinga ketadi. Barakasini bersin. Hali nasib bo'lsa o'taman Kalelinga. Zo'r. Kech bo'ldi. 15. 15 million so'ralyapti. Ha, bu 27 million. Ikkalasi bir joyda 27 million so'm. Ha, so'rashyapti. Mana, mana mollarni ko'rayotgan bo'lsangiz, savdo bo'lib turibdi, lekin berilmayapti. Ikkalasi 27 va 15. Narigi chekkadagi Nar chekkadan 8 million. 8 million narig savdosi. Mana bu yoqda savdosi bo'lib yotibdi. 10 kiyopsam
kuchi yetmayapti. Qanaqa? Qanaqa? Boqma o'kizlarni ko'rdilaringiz. Narxi qimmatli qildimi? Endi kichik o'kichalarni ko'rsatamiz. Yoshiga, go'shtiga, vazniga nisbatan qimmat bo'lishi mumkin, lekin iloji yo'q. Ko'p kishi katta o'kizga puli yetmaydi, kichikrog'idan olib qo'yadi, puli yo'qolmasin degan maqsadda. Biz ham mana shu kichik o'kichalardan olmoqchi bo'lganlarga narx navosini tanishtirib o'tib ketamiz. Aka, qancha bo'ldi ikkalasi? 5 900 000 nariga chapdagi, o'ngdagi 5 400 000 savdolari bo'lyapti. 6 400 000, 6 500 000. 65 ga 59. Bu qancha bo'ldi? Nimaga? So'ramadimi? Qancha deyapsiz? 7. Ha, 7 degandan keyin qo'rqib so'ramayaptimi deymanda? Bir arzonroq qilib aytish kerak. Yaxshimisiz? 6. Yaxshimisiz? Qancha bo'ldi? 6 million. Narx ko'taraveryapsiz. Deyman. Men qayerdan narx ko'taraman? 7 million so'm. 7 million so'm degandan keyin qanday bo'ladi? Savdosi 41, bo'yi 1 metr. Sotuvchilar esa 4.5 bo'lsa ber deyapti. Oluvchilar 41 so'rashyapti. Yoshidan o'tgan, ko'ryapsiz, faqat o'smagan. Buni yaxshilab boqish kerak. Endi baland o'sishi qiyin, lekin semiradi. Qiynalgan bo'ladi. Xo'sh. Mana bu tomonga o'tamiz, sekin. Mana buzovchalar olingan. Aka, qancha qoldi, yaxshimisiz? Savdosi qancha bo'ldi? 7 ga bermadingiz. 7 million so'm, 1.10 cm bo'yi. Mana bunisini ham ko'ramiz. Bu ham 1.10 cm chiqadi. Savdosi qancha bo'ldi, bobo? 74 ga to'xtadi. 74 ga to'xtadi, endi chiqmaydi. Pastga qarab tashlaydi. Sababi bozor soatimiz 10 bo'lib qoldi. Qanday, bobo? Qilamiz hozir. Yaxshimisiz, qancha qoldi? 7 200 000 ga bu molimizdan to'xtadi. 1.10 cm bo'yi, uzuni kaltaroq, uzunlikka kaltaroq. Aka, necha bo'ldi? 7 million. Bunisini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka, 10 million deyapman. Aha. Aytilishim. Xo'p. 8 200 so'rayapti, aka. Aha. 85 demangda, chiroyli qilib bering. Hozir mol bunday tepaga chiqib turgan joyi. Endi bunday tashlaydigan vaqt kelib qoldi. Ana shu joyiga jazmaniga berib yuborish kerak. Shu reklamani olinda. Shu reklamani bolvar aka 82 ha. 82 beri berish reportaj uchun. Butun dunyoga ketadi. Beri berish. Beri. Yo, kattani gapini, yo maydani gapini. Katta ham aytdi, mayda ham aytdi. Bel ketdi mana baraka bilan. O'zi ha, qiynalib turgan ekansiz-da, birovga bir puf deyish kerak ekan. Bo'ldi, barakasini bersin. O'g'lingizmi? O'g'lingizmi? Ha, bo'ldi. Go'sht bo'shatdi. Shunday ha, go'sht olib borib mazza qavirding. 82 ga ketdi, baraka bo'ldi. O'lay, ketdi bo'ldi. Qiynalib o'tirasizmi, savdoning pitarini ko'ring. To'y bor, to'yga. To'yga boring, to'yga. Soundni bering. Yaxshimisiz? Qancha qoldi? 5 800 700. Ey, yashang. 5 800, 5 700 savdosi bo'lib qoldi. Bu qancha bo'lib qoldi? Savdo. 7 million 1 metr bo'yi, 7 million so'm savdo bo'lyapti. Endi savdo bo'layotgan joydan ham ko'rsat. Qancha bo'libdi? Qancha bo'ldi? 64 deyapsizlarmi? Olmoqchimisizlar? 100 ming qoldi orada. 100 ming so'm yana. Eski odatlar 100 ming so'm orada qoldi. Oluvchi 64, sotuvchi 65. Bo'yi 1 metrdan sal yana balandroq. Bitdimi? Papalam qo'yoringizlar. Mana 3ta kattasiga kelib qoldik. Hozir qaytamiz izimizga. Qancha qoldi?
qo'shni. Baraka bo'ldimi? Ha, beravering, mana internetga ham chiqib oldingiz. Qancha qoldi? Bo'ldi, barakasini bersin. Bobo rozi bo'lib bering. Bo'ldi. Ola rozi emas bobo. Bo'lib yuboringizlar onasi emsin. 100 000 da. Saksan to'rt mi neçe de? Olmuş tuttu. Mehmet kaydıyla. Assalamu aleyküm. İyi akşamlar. Zor musun? Sizler zor mu? Neçe? 64. 100 000 kaldı. Baba vermedi. Bana bu yan saldos böyle. Kança böldü. Aytdim, bu yoqqa qarating. Ha, kana. Radarga tushdingiz. Radarga tushdingiz. Qancha qoldi? Qancha qoldi? 200 ming qoldi. Uyat bo'ladi. Mana 7 million 300. Aka. Ha? Chiroyli qilib. Chiroyli qilib. Bunday 100 100 qilan qoldi. Bo'ldi. Bosing aka. Aka. 63. Chora berishlar. Mana bu. 63 tushdi ya. Qo'ldan ayrilasiz hozir. Mana qayerda kimlar? Mana kimlar bu? Buni qo'llar. Baraka bo'ldi. Ana endi trenddasiz. Qancha ketdi? 7 300. Hozir 6 300 deb yotdi, 7 300 ekan. Barakasini bersin. Bozorga kelib, arablarning molini tushirmasak uyat bo'ladi. Sababi mollarda 40% arablarniki. 7 800 dan 4tasi, 7,5 milliondan bu yog'i savdolari bo'layotgan ekan. Mana shu. I mana pasi 7 bo'layotgan shekilda. Mana mollarimiz. Bahnaka qancha bo'ldi? 7,5 kalla kattani so'rashyapti. Ana buzovchalarning makoni-ku. Buncha buzovni qayerdan ayirdi? Fermadan ayirib kelganlar. Buncha buzovni qayerdan ayiribdi bular? Bironta sigir qolmabdi. Shu yerdan olib chiqqanlar. Butun sigirlarni bolasini yetim qildi bular. Savdolar qanchadan bo'lyapti ularda? 20 tadan ko'p. Ko'p, ha, 20 tadan ko'p. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20 21 23 ta. 20 ta sigirni bolasidan ayiribdi ular. Qo'sh o'rtoqlar 5 milliondan? Ya, arzon aytish. 4 million 300 dan so'rashyapti, boshlanadi. Mana shunaqasiga yo'l yurib ketaveramiz. Mana bu yog'i 7 milliongacha. 6 milliongacha. Mana bu 7 millionlik narxda alohida. Mana buzovchalar. Qanaqasidan kerak bo'lsa, hammasidan bor. Sut buzovidan ham bor, kattasidan ham bor, sutdan chiqqanidan ham bor. Qaysidan kerak bo'lsa, aloqa chiqasizlar. Telefon nomer bizda bor. Bizdan so'rasangiz, aloqa chiqamiz. Sabab berdi, telefon nomer berilmayotgani, sut sotilib ketishi ham mumkin. 9tasini bir joyda namanganliklar so'rashyapti. O'shaning uchun bular ham agar ketib qolsa, topolmay qolishimiz mumkin deyapti.